yurtga aylandi. O'sha paytda bizning qishlog'imizda gaz gurullab yonar. Chiroqning o'chib qolishi, qishloqda bemorning o'lib qolishi o'sha rayon yoki viloyatning sog'liq saqlash bo'yicha mas'ul amaldorini ishdan olinishi degan edi. Shuningdek, gektarlab va ochiqchasiga hech qaysi amaldor yer sotmasin. Qora ololmasin. Rahbarlari, amaldorlari, vaziru vuzorolari 200 qizil deputatlaru senatorlar. Unutmang, siz bugun eng ko'p qarg'ish eshitayotgan toifadan o'tirgan bolajonlarni qo'llarini bir ushlab ko'ringchi. Kasalxonalarga borib, biradigan generator deymiz, divizor hadiya qilingchi. Nima, davlatingiz kamayib qoladi. O'g'lingizga o'sha BMW yoki Tesla'ni keyingi yozda sham yorug'ida dars tayyorlayotgan bola uchun yorug'lik va issiqlik sovg'a qila olasizmi? Yo'q. Siz mustaqil O'zbekistonning bugungi amaldorlari, rahbarlari, qabulxonangiz ular uchun yopiq. Har zamonda o'sha siz o'tkazayotgan sayyor qabullaringiz shunchaki el ko'ziga o'tkazilayotgan ayyor qabul ekanligini bugun o'sha yosh bola ham. Global TV. Assalomu alaykum. Sovet ittifoqi davrida men yashadim. 28 yoshimda O'zbekiston mustaqil yurtga aylandi. O'sha paytda bizning qishlog'imizda gaz gurullab yonar. Chiroqning o'chib qolishi qishloq montyorini kalta yeyishi bilan tugadi. Iltimos meni so'zlarim boshqacha tushunmang. Men mustaqillik tarafdoriman. Men shunchaki ikki davrni solishtirgim keldi xolos. Rossiya mustamlakasi davrida militsiya idoralarida hibsga olingan odamni o'lib qolishi katta voqea hisoblanardi. O'lgandir, o'ldirilgandir, biroq odamlar bilmay qolishardi. Kasalxonada bemorni o'lib qolishi o'sha rayon yoki viloyatni sog'liq saqlash bo'yicha mas'ul amaldorni ishdan olinishi degan edi. Go'daklar roddomlarda bugunchalik bugundagi kabi telefon yorug'ida dunyoga kelmasdi. Go'dak kinalar sovuqdan ko'karib qolishmasdi. Ha, kasallar o'lib qolishardi ba'zan. Lekin bugungidek ko'plab emas edi. Obkomlar, varaykomlar bir qarich yerni sotishni xayollariga ham keltirishmasdi. Sotishgandir balki. Lekin bugungidek gektarlab va ochiqchasiga hech qaysi amaldor yer sotmasdi. Pora ololmasdi. Gaz tortilmagan qishloqlarga ko'mir, suyuq gaz o'z vaqtida yetkazib berilardi. Va eng dahshatlisi, odamlar o'sha paytda amaldorlarni, hokimiyatni, hukumatni, hukumat rahbarini qarg'ashmasdi. Bugungi mustaqil O'zbekistonning rahbarlari, amaldorlari, vaziru vuzorolari, 200 qip-qizil deputatlaru senatorlari. Unutmang, siz bugun eng ko'p qarg'ish eshitayotgan toifadansiz. Agar yuragingizda zarracha insof, adolat va odamiylik bo'lsa, hoziroq o'z tasarrufingizdagi maktablarga boring. Sovuq darsxonada qunishib o'tirgan bolajonlarni qo'llarini bir ushlab ko'ringchi. Kasalxonalarga borib, bemorlar yonida turing. Shamchiroq ko'tarib. Qani bironta kasalxonani hech bo'lmasa tug'ruq bo'limiga bitta o'sha tok chiqaradigan generator deymiz, divizor hadiya qilingchi. Nima, davlatingiz kamayib qoladimi? O'g'lingizga o'sha BMW yoki Tesla'ni keyingi yil olib berarsiz, janob senatorlar. Bugun o'sha pulga 10 ta xonadonga ko'mir olib beringchi. Duxingiz yetadimi shunga? Dubai, Istanbul, Londondan uy-joy sotib olishni shu biror 2 yil orqaga surib, sovuq xonadonda sham yorug'ida dars tayyorlayotgan bola uchun yorug'lik va issiqlik sovg'a qila olasizmi? Yo'q. Siz mustaqil O'zbekistonning bugungi amaldorlari, rahbarlari bunga qodir emassiz. Siz bugun issiq, yorug', keng xonadonlarda yayrab yashayapsiz. Bolalaringiz oddiy xalqning bolalaridan ajratib olingan. Ular prezident maktablarida o'qishadi. U maktablar yorug' va issiq. Siz yashaydigan ko'chalar yorug' va ravon. Siz boshqa bir dunyoda yashaysiz. Sizni oddiy xalq ko'rmaydi. Qabulxonangiz ular uchun yopiq. Har zamonda o'sha siz o'tkazayotgan sayyor qabullaringiz shunchaki el ko'ziga o'tkazilayotgan ayyor qabul ekanligini bugun o'sha yosh bola ham biladi. Siz bugun xalq nafratining eng yuqori cho'qqisidasiz. Bir to'da militsiya sizni ishda qo'riqlashadi. Bir to'da militsiya sizni ko'changizda qo'riqlashadi. Janob hokimlar, o'sha qo'riqchilaringiz sizlarni oxirat kungi azoblardan ham qo'rurmikin? Koshki. Koshki edi.
O'zbekistondan menga kelayotgan xabarlar xuddi frontdan kelayotgan xabarlarga o'xshaydi. Afsuski, xabarlar orasida qora xatlar ham bor. Falon tumanda 3 kunlik yosh kelin-kuyov is gazidan o'libdi. Piston qishloqda bir kampir 3 nevarasi bilan is gazidan bo'g'ilib o'libdi. Nima deyishga ham hayronsan. O'zbekiston har yili 100 tonna oltin qazib chiqaradi. O'zbekiston chet elga tabiiy gaz sotadi. O'zbekistonning uranisiz Yaponiya, Koreya kabi mamlakatlardagi atom elektr stansiyalari ishlamay qoladi. Lekin O'zbekiston qish faslida gazsiz va elektrsiz yashaydi. Xuddi o'sha 2-chi jahon urushi davridagi Leningrad qamalida bo'lgandek. O'zbekiston senatining raisasi esa biroz avval O'zbekistonda chiroq o'chishi o'tmishda qolib ketdi degan edi. Yaqinda ana shu opaxon agressor bosqinchi davlat Rossiyaning amaldori qo'lidan orden oldi va ishonchingizni oqlaymiz deya yaltoqlandi. Bu gapni ko'chadagi oddiy opa aytmadi. Bu gapni O'zbekistondagi prezidentdan keyingi ikkinchi shaxs aytibdi. Men bugun gazsizlik va elektr energiyasi tanqisligini o'sha opaning tuturuqsiz gapiga bog'lagim yo'q. Lekin O'zbekistonning bugungi amaldorlari va xalqning hayotidagi farqni ko'rib, bular kimidir buyurtmasini bajaryaptimi? Kimnidir ishonchini oqlayaptimi bular degan xayolga ham borib qolasan odam. Ukrainada bugun elektr tizimi ishdan chiqqan. Jang maydonida ukrainlarni yenga olmayotgan ruslar endi ukrainlarni elektr tizimini bombalab, qish faslida ularni zulmatda va sovuqda qoldirishmoqchi. Ukraina bugun divizhoklar, generatorlar bilan yashayapti. Bu tushunarli, u yerda bugun urush ketyapti. Biroq tinch va musaffo osmon ostidagi o'zbek bugun nima uchun gazsiz va elektrsiz yashayapti? Nima uchun bugun o'zbeklar cheklovlar iskanjasida hayot kechiryapti? O'zbekistonni dushman bosib olgani yo'q-ku. Tasavvur qiling, O'zbekistonni dushmanlar bosib olsa, ular O'zbekistonni qay kuyga solar edi? O'zbekistonning barcha yer osti boyliklarini, ya'ni gaz, svet, suvdan xalqni mahrum etib, chetga sotar edi. Xalq sovuqda gazsiz, svetsiz dildirab o'tirardi. O'zbeklarni quldek ishlatar edi. Masalan, majburan paxta terdirar edi, o'qituvchidan tovrachgacha. Qonun umuman ishlamas. Militsiya xodimlarini xalqni istagandek xo'rlardi. Istasa suvga tushiradi, istasa yechintiradi, istasa do'pposlardi. Xalqning boyliklari tortib olinardi. Dushmanga yoqmagan inshootlar yo tortib olinadi, yoki buzib tashlanardi. Dushman asosiy kent bo'lmuş Toshkentga viloyatlardan ish izlab keluvchilarni qiynar va ularning barchasini ro'yxatdan o'tkazardi. Mullalar dushmanni maqtab, ularga bosh egish vojibligi haqida va'z o'qirdi. O'zbekning erkaklari ish izlab chetga chiqib ketardi. Qizlari fohishalikka majburlanardi. Dushmanlar xalqdan olingan pullarni Yevropa banklarida saqlar, dushmanning bolalari Yevropa universitetida tahsil olardi. Dushmanga qarshi chiqqan xalq qamoqqa tashlanardi. Dushman O'zbekiston osmonini yog'iy harbiylarga ochib berardi va o'zbek xalqi zarari uchun turli stansiyalar qurardi. Vatanni bosib olganlarning qo'lidagi televideniyada sotqin jurnalistlar ishlab xalqni aldar, haqiqatni aytuvchi jurnalistlar qamalar, qochganlarning uylari tortib olinardi. Xalqning bilimli o'g'il-qizlari chetga chiqib ketardi. Yaxshiyam o'z yurtimizda o'zimiz bekmiz. Hozirgina eshitganingiz taniqli shoir, tarjimon, jurnalist va bugungi o'zbekning bugungi oydinlaridan biri mashhur Karimjon aka Bahriyevning yozgan essesi edi. Mavzuga mos kelgani uchun siz uchun o'qib berdim.